alaykum, hammamiz uchun hurmatli bo'lgan Zo'r TV kanali hamda plus minus ko'rsatuvining doimiy muxlislari. Ko'rib turganingizdek, efirda plus minus ko'rsatuvining yangi soni. Yo. Hey, davom etamiz, davom et. O'z mahmudim tutib kamerani oldi. Mamdan ko'rsatuvimizga qanchalik minusligingizni ko'rmoqchi edim. Shundoq ko'rinib turibdi. Ey, Sadilla, mana bu yoqqa chiqing, mana bu yoqqa chiqing. Bu ko'rsatuvda kim minusligini mani farzandlarim ham biladi. Ay, kechirasiz, kechirasiz. Assalomu alaykum, xush kelibsizlar, yaxshimisizlar? Yaxshimisiz? Rahmat. Kechirasiz, mani uyimdagi ikkala farzandim ham sizni katta minusligingizni bilishadi. Ikkala farzandim deydi. Shu gapingiz bilan hozir yutqizib qo'ydingiz. Nima, nimani yutqizib qo'ydim? Chunki menda farzandlar 3 ta, 3 u 2, tushunasizmi? Menda ko'proq farzand, sizni minusligingizni biladigan. Bolalarni ko'paytirish kerak. Ayoq, 2 ta bola ham hozirgi zamonga yaxshi bo'ladi. Okey, nima deganingiz u? Ko'p bolali ja, unaqa plus emas, buni o'ylab qarasangiz. 10 ta bo'lsa o'rni boshqa degan gap. Har tomonlama plus. U bolalar haqida emas, xotin haqida aytilgan bo'lishi mumkin. 10 ta bo'lsa o'rni boshqa. Bolalar farzandlar haqida gapirilgan. Har bittasi alohida-alohida xolizdan xavarob turadi. Bu yo tomonlar yaxshi-ku mana, plus-ku. Rostam? Ishdan kelsangiz qiychu, bola bozor, topalam bir maza qilib dam ola olmaysiz. Keyin har bittasiga kasha, pampers, kiyim kechi. Xolosmi, qancha minus o'lib ketayotganmi? Farzandingiz bo'lgandan keyin pampers kashasini olib berasiz-da, xursand bo'lib olib kelasiz uyga. Qiychu deganingizga mana hozir o'zingiz o'ylab ko'ring, ayolingiz bilan janjallashib qoladigan bo'lsangiz, bolalaringiz ko'p bo'lsa orasiga bekib olasiz, topa olmaydi. Zo'ru. Ya bu ko'proq sizga to'g'ri keladi ishdagi. Ya, mana qarang, mana qarang, bolalarni ko'p bo'lgani yaxshi baribir. Nimasi yaxshi? Ayting menga, nimasi yaxshi? Ko'p ha bolalar, misol uchun. Qarasiz, ishda, ro'zg'or tashvishlari, bola chaqa deb ko'chada yurasiz. A, uyda katta o'g'lingiz kichkinasiga tarbiya beradi, kichkinasi undan kichkinasiga tarbiya beradi. Undan keyin siz ham mana ham boshimizdan o'tdi, hammamiz ham boshimizdan o'tgan. Mana misol uchun, kiyim kechaklarga hadeb yugurmaysiz. Okasini kiyimi kichkina kelib qoldi, ukasi kiyadi. Ukasiga kichkina kelib qoldi, keyingisi kiyadi. Mana shunaqa bir-birini kiyib katta bo'lishadi. Keyin talashib bir-birini uradi, shapaloqlaydi. Mana sizga yana bitta minus. Yomoni haligi bolalaringiz ko'p bo'lib turib, uyingiz kichkina bo'lsa yomon. Mana qarang, sizchi, bitta narsani to'g'ri tushuning-da. Farzandingiz ko'p bo'ladigan bo'lsa, xonadoningizda ko'p to'ylar bo'ladi, xursandchiliklar bo'ladi. Odamlar keladi, hamma xursand, bolalaringiz yoningizda to'y, tantana, xursandchilik. Ha, hech narsa deyotganim yo'q, hech narsa deganim yo'q. To'g'ri, ko'p to'y bo'ladi, ko'p xarajat bo'ladi, ko'p mebel olish kerak, har bittasiga uy joy qilib berish kerak, yana qancha minus kerak, okey? Voy, haqiqatdan ham chim katta minussiz deysiz-da. Ha, bu har bitta bola, har bitta farzand o'zini rizqi nasibasi bilan dunyoga keladi. Bo'ldi, bundan keyin gap yo'q. Gapirmang boshqa hech qanaqa minus. Xo'p, dishadagi xo'p. Xo'p, men siz bilan bahslashmayman. Keling, bo'lmasam mana shu ko'p farzandli haqida bir sahna ko'rinishi qo'yamiz hali ko'rsatuvimiz ananasiga bino. Ha, bo'ldi, bo'lmasam mana qarang. Ko'p farzandli bo'ladigan bo'lsa, endi er-xotin, oila shunaqa bo'lish kerak. Oila bo'ladi, endi ko'p farzandli oila bo'ladi. Bo'lmasa hozir bu yerda xotinning rolini kim o'ynaydi? Shuni aniqlab olishimiz kerak. Kim o'ynaydi? Men o'ynasam kerak. Ha, hozir, hozir tayyorlab qo'yman, ha. Voy, adajoningiz keldizmi? Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Yaxshimisiz? Charchamay kelyapsizmi? Ha, ishlar bilan charchab qolmayapsizmi? Ha, bolalaringizga qarab. Ha, bolalarga qarab, menga salom berishga vaqt topganingizga rahmat. Mana qarang, ishdan charchab keldim. Shunda ovqat suzib yoraymi, ovqatlanib dam olaman. Ovqat sal kechiroq, adajon, sal kechiroq. Nimaga? Endi to'ng'ich o'g'lingiz yangi ishga kirgan. O'shanga mana dokumentlarimni ko'rib bering. Haliga keyin kasb ishimni ham tayyorlab qo'ying degan. Shunga hozir qilib olay, keyin, keyin. Xo'p, o'shandan keyin bo'shagaringdan keyin shunda suzib yorma, ovqatlanib. Undan keyin bo'shayman. Ikkinchi o'g'limiz institutga topshirgan edi. O'sha kiribdi. Bugun og'aynlar bilan o'tirishga borar ekan. O'shanga u bir narsa pishirib bering dedi, o'shani pishirib tayyor qilib qo'yganman. Oqdimi hozir? Uni ham kiyimlariga qarashim kerak. Ha, undan keyin bo'sharsan. 3-chi, 4-chi, 5-chi o'g'illaringiz uchalovi 1-chi, 2-chi, 3-chi kurs kollejda o'qiydi. Hammasini imtihoni boshlangan. Ular bilan hozir men shug'ullanmasam kim shug'ullanadi? Siz shug'ullanishga vaqtingiz yo'ku. Qo'lim ochib ketyapti mani. Ovqat tutishga vaqt topasanmi, keyin bo'sharsan? Qana keyin bo'shayman. Kenja o'g'lingiz maktabga boradi. Sportdan musobaqasi bor ekan. Sport kiyimlarini tayyorlab bering dedi. Tag'in ham birga yugurib mashq qilamiz dedi, vaqtim yo'q edi, yugura olmadim. To'g'ri. Yana bolalarimiz bormi bizlar? Albatta bor.
Kızız esizde yok mu kızız? Bahçe gibi bana diyor. O şanı bayram iken. Bu bayramı gibi şiirini atlatacağım kere. Ondan ki inen boşamayım ha. Ondan ki en kencamızı sütunu verir. Oldu. Oldu. O şey payette ben sizge bol dedi yani idim ozu. Ha kareyin. Yaşı oturuyla. Kalkit o saat 12 bu attı. Ha bari şaşlı paşlı yap geliyim Ahmet bile. Saat 12'de Ahmet iz koçada boladı mı? Ha koçada boladı değil, onu hep 8'de bolası var. Hem birime geldin o kadar. Bana maşak oldu da şimdiki kurs mu? Minus. Yo, minus emas. Uyda misol uchun massav ichmasdan shashliga gani ketdi. Plus bu hammasi. Dishadagi kelin yaxshisi bugungi mehmonimizni taklif qilaylik. Oh, mehmon kim bugun? Dishadagi. Oshiqcha e'longa hojati yo'q. Yo'q. Million jamoasining a'zosi Shahloxonga chiroyli qarshi. Voytan bir etmaysizmi shu narsani? Shahloxon kelin ana. Assalomu alaykum, Shahloxonim. Kelishingiz masalan. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Yaxshi keldingizmi? Charchamasdan. Assalomu alaykum. Yaxshi. Rahmat. Endi. Turimizda, mashta. Rekord turibsizlar. Kelin, marhamat, to'rga chiqing, to'rga. To'rga, o'rtadagi. To'rga. Bo'ldi ana. Chiqing o'sha yerga. Ana. Qanaqa bo'ldi? Yonlariga chiqing. Yarashdim. Yonlariga chiqingmi? Sirli. Ana, o xush kelibsiz bizlar. Qonimga rahmat bering. Men bitta harakat bilan chiqib olaman. Dumalab olaman deng. Dumalab olaman. Yana bir bor assalomu alaykum deymiz. Shahloxon, bugun shunchalik qimmatli vaqtingizni ayamasdan bizani ko'rsatuvimizga tashrif buyurdingiz. Bir katta plus bo'ldi. Qarang, hozir menga qarab o'tiribsiz. Bu bitta katta plus. Minusga teskari bo'lganingiz yaxshi. Har bitta vaqtlari millionga teng. Mali million. Mali bugun. To'g'risida. Shunga edi biz bugungi ko'rsatuvimiz shu ko'p farzandlilar haqida. Shu ko'p farzandlilikni hozir biz o'rtamizda ozgina bahs ketyapti. Plus yoki minus tomonlari haqida gaplashishimiz kerak bo'lyapti. Edi so'ragan aybi o'zingiz farzandingiz nechta hozir? Chiroyli mavzu bo'pti o'zi bugun juda ham chiroyli mavzu bo'pti. Farzandlarim 2ta. 2ta. Ana, dedagi. Ko'p ekan. 2. 2. 2 qiz va o'g'il. 2, atigi 2 sent. Yaxshi. Hozircha. Hozirchami? Endi bu xudo xohlasa. Mana hozir shu farzandlarni tarbiyasi, misol uchun, hozir sadirlik etyaptilar, o'yla yoyilib yotadi deyaptilar, qiychuv to'polon baqir chaqir deyaptilar. A bolani qiychuv to'poloni uy yoyishini o'zini bir gashti bo'lmaydimi? Shu haqida shu sadirlarga ikki og'iz tushuntirib bering o'zingiz. O'zi umuman farzand o'ylaymanki, hech kimga minus tomoni bo'lmasa kerak, doimo plus bo'lsa kerak. Allohim tomonidan beriladigan bir ajoyib ne'mat. Uni bu baxt deb o'ylasam bo'ladi, chunki sababiki biz o'zimiz ham yaqinda o'sha bolaligimizni boshimizdan kechirib, mana vaqt kelib o'zimiz ona bo'ldik. Mana ona bo'lib farzandimizni qiyofasida o'zimizni tasavvur qilib shu farzandni o'zim dunyoga keltirdimmi degan quvonch bilan ularni har bitta yugurishi, harakatlanishi, uyni to'zitib, ovqatlarni yeb, hamma yog'ini kir qilishlari ham ona uchun bu rohat bo'lsa kerak deb o'ylayman. Baxt. To'g'ri aytyaptilar. To'g'ri aytyaptilar. Hech narsa deyotganim. Qaray bala, o'z kiyimlarini kir qilib kelsa bu baxt ekanda bu. Shahloga bolalari kiyimi kir qilib kelsa shunday aytadi. Oynan keti. Maladis, hamma yo'qda. Qor yana kir qilib kel. Alalalam bula. Baxt. Men erkaklarga minus tur deyotdilar. Men bunaqa narsa tasavvur qilaman-da. Men boshimdan ko'p o'tgan haligi katta qizimiz chaqaloqligida ko'p yig'lavorardi. Endi sal ketgan ovoz eshitib yig'lavorardi. Men ishdan kelganda eshigimni ochsam qilardi. Shu xotinim bilan soquvchi gaplashishni o'rganganmiz, oxiri. Xuddi shunaqa soquvchi gapirishim ko'proq so'kishga yaqin bo'lib tuyulardi xotinimga, shuni ozgina tushunmas edi. Men shunaqa o'ylayman-da endi, bari minus tomonlari. Yo'q, baribir endichi, ana nima deydi? Har bir bizani o'zbek ayoliga shu beshikni quchoqlash nasib qilsin degan niyat qilib keladi-da bu. Hamma ayollarimiz. Endi bilyapsizmi plus kimligini? Endi lekin nima deyman, haqiqatdan ham har bitta o'zbek ayoli, nafaqat o'zbek ayoli, umuman yer yuzida barcha ayollarimiz mana shu farzand ko'rish baxtiga muyassar bo'lishini doimo o'zim ham tilab qolaman, hamda bu narsani Xudodan so'rab ham qolaman. Ozgina ichib yuboring, nafasingiz qaytib ketadi ozgina.
Fresh bu, fresh. Tepasida shashligi bor ekan, ko'rdingizmi? Shashliklari bor ekan tepasida, qarang. Mana. Ya, qoyil. Chiroyli. Qani, tatib ko'ramiz. Chiroyli. Ey, menga ham. Gap bo'lish mumkin emas. Limonad ekan-a, oldin. Bolaligimizda. O'zingizga tomoshabinlarimizga maqtanib qo'ying. Bolaligimizda tayyorlangan o'sha mahsulot shashli. Mana. Rayhonlardan, limonlardan tayyorlangan ekan, qarasa chiroyli. Elakta jaz qo'yib yuboring. Ha, gapiraman. Mayli, endi mana farzandlar bilan, mana oila baribir, turmush o'rtoq, farzandlar o'rtasida bir qanaqadir nima deydi, qiziq voqealar bo'ladi yoki bolani tili shirin deydi-yu. Nimadir bitta gap aytib qo'yadi, unga haligi o'zingiz maza qilyorasiz-da. Qizalog'im bir kun haligi Adijon nimasi mashinchi yaxshi ko'raman dedi. Kiginchi desam, kiginchi bu jonimni ham mashinchi yaxshi ko'raman dedi. Kulardi. A ne kulasan siz? O'zimni ham mashinchi yaxshi ko'raman dedi. Ko'rsin. O'zini birinchi o'rinda yaxshi ko'radi, deymi? O'zi birinchi o'rinda o'zi. Kichkina qizimni gapingizga tushib ketdi mana ham. Hali bir kun maktabdan keldi-da, ha, bugun nima o'tdinglar maktabda desam, "Voy, ala bilmaysiz, bugun bizning maktabda NGN o'tdi" dedi. Nga, bor-ku o'sha NGN o'tdi dedi-ku. A, setka ko'tarib olsa qo'lida qaqqet olsa, nima setka ko'tarib olding desam, ular o'zigich sindoshlar bilan kelishib, hammaligi bugun JT bor dedi. Jismoniy tarbiya ekan, JT. Sizikini endi qisqartib otadan o'tkazdi endi. Maktab paytida ham bo'lardi u bizda u. U meniki yomon qildi-da. Mana shu Medvedev hammanglar bilasizlar, multfilmi to'g'rimi? O'sha multfilmni men ko'rmagin. Mana shu yomon qiz, ana ayo polvonga xob demayapti, ko'rmagin desam, mana shu yaxshi qiz u Adijon dedi. Nimaga aytsam, ana net yaxshi gapirayapti-yu dedi. U net yaxshi gapirayotganini ham biladi. O'zi o'tdi boshqa gap bo'lgan. Qizim ko'rmagin, diskni chizib tashlab olsam, men ko'ra olmayman degan. O'zi. Ko'p bolaligiga nima deysiz mana? Xo'p, sizda endi 2 ta ekan farzand. Ko'p bolaligi? Dashotki sizda nechta farzand? Hozircha 3 ta. Sizda 2 ta. Shu mana bularda 2 ta farzand. Minus tomoni mana ko'rinishlari yaxshi-da bularda. Plus tomoni. Sizda shu 3 ta farzand, plus tomoni mana sekin qorin qo'yib mana. Bu farzandni ovqatini yeb qo'ygan deb. G'amim yo'q. Men bemalol. G'amim bemalol. A bular o'ylaydi. Men o'ylamayman. G'amim yo'q. Men mana ertalabdan kechgacha 2 tani boqaman deb yugurilgan. Lekin ko'rinishlariga gap yo'q. Endi aytmoqchi bo'lganim, ko'p farzandlilar mana ertaga katta bo'lganda har bittasini har xil kasb egasi, bittasi doktor bo'ladi, bittasi mana xullas farzand nima deydi, vatanimizga. Kamida ikkitasi 10 ta farzand bo'lgan, kamida ikkitasi artist bo'ladi, iloji yo'q. Iloji yo'q hozir. Qo'shiqchi bo'ladi. Plus minus bo'lib turadi. Plus minus bo'lib turadi oilada. Ha. Lekin 10 ta bo'lsa o'rni boshqa degan gap bu bor narsa. Qo'shilaman. 10 ta bo'lsa o'rni boshqa deb. Men boy gapimni qolaman. U xotin kishi haqiga aytilgan. 10 ta bo'lsa o'rni boshqa. Har kim o'zini yo'nalishda tushunib oladi-da, sadirlar baribir. Kimgadir xotin, kimgadir farzand. Shuni anaqa bo'lsa-da. Gap bo'lishi mumkin emas. Qarsak bo'lsa Shahloxonga. Men bitta narsani so'ramoqchi edim o'zi. Farzandingiz o'sha konsertda ham ko'tarib yuruvdingiz. Xalaqit bermadimi o'sha paytda? Endi birinchi rolimni o'ynab chiqqanimdan keyin bola yig'lavotdi, qarang. Qani bolam yaxshi o'tiribsanmi degan ekan. Shahlo degan ekan. Bola bilan yugurib chiqib ketyapman deb uni ayira olmayman hozir endi onasi. Muruzo bo'lsin. Muruzo bo'lsin. Hammasi JJ edi deydi. JJ edi. JJ edi. Gap bo'lishi mumkin emas. Bugun ko'rsatuvimizni yana bir sharti bor sizga atalgan. Plus minus ko'rsatuvini aktyorlari bugun sizga shu bir ajoyib sahna tayyorlashgan. Endi bitta beradigan savolim improvizatsiyaga qanaqasiz? Ilhom aka, agar birov ketmagan bo'lsalar, onda tursalar kelib qolishi mumkin. Ilhom aka. Ha, demak, haligi improvizatsiya bilamiz, Shahloxonga ishonamiz. Biz o'sha QBZ qo'noqlar zukkonlar paytlarda ham birga ham ishlaganmiz Shahlo bilan. Necha yil? Ha, ancha yillar bo'lib ketdi. 7 yildan oshdi adashmasam. 10 yil. Xullas, hozir sahnadagi bolalar ham o'z ukalaringiz. O'sha QBZ sahnasini ko'rgan bolalar. Endi kelishib ketarsizlar degan umiddamiz. Bo'ldi. Harakat qilamiz. Chiroyli qarsakinglar bilan Shahloxon singlimizni improvizatsiya sahnasiga taklif qilamiz. 1 soat bo'ldi, 1 soat bo'ldi. Nima 1 soat bo'ldi? Qatta yuribsiz. 1,5 soat, 1 soat, 2 soat qancha kutishim mumkin sizni? Navbatda. Voy, menga qarang.
onam qo'ymadilar, uchrashuvga chiqmaysan, bu bilan ko'rishmaysan dedi. Qanaqa ko'rishmaysiz, qanaqa ona? 11 yildan beri birlashamiz-ku. Bo'ldi endi. Choyxonaga kech qolyapti, qani kiyimlarim, qani? Mani ishni kiyinibda bormayman-ku choyxonaga. Nechimada gapira, choyxonaga borasizmi, ishga borasizmi, bog'chaga borasizmi, ishga borasizmi, uyga borasizmi, qayerga borasiz? Sulsam xafa bo'lasiz. Sharofatxon. Voy, sizlashlaringizni qarang. Biram yarashib turibsiz. Tilingizga shakar, adajonisi. Xotin, o'shanga sizni sansirasam xafa bo'lmaysizmi? Er xotin bo'ldi. Anaqa, nima deydi? Yaxshi. Odam bir-biriga yaqin bo'lsa, o'ziga o'sha insonni yaqin deb bilsa, bemalol sansirasa bo'ladi. Gapiraver, gapiraver. Nima gaping bor? Gapiraver. Sansiraver, bir-birimizga yaqinmiz. Sharapat, asabimi buzma, qani kiyimlar? Bo'l, kiyimlar taqla. Ol, bo'l, sumkalarim qani? Kiyimlar, sumkalar, kiyimlar, hamma yo tayyor bo'ldi. Necha kun ketyapsiz? Ona? Ha, bolam, senga nima bo'ldi? Men krossovkam bir poy qani? Qanaqa odamsiz, dadasiz? O'zingizcha nechiga kirib bolangizdek bo'lib qolmoqchimisiz? Dada, qaytarib bering. Nima dada, nima dada, nima? Uyalmaysizmi? Shimini kiyib olganingizda. Dadangda bet degan narsa yo'q o'zi. Bet degan narsa yo'q. Almashing. Shimini ham kiyib olibdi. Onajonim, seni tarbiyani olib katta bo'lyapti. Yabna darajada qilsin. Qani bor o'qishing, to'g'rilar. Kiyimni qarang, shu ahvolda o'qish ketmayman-ku. Yo, ketmaysiz. Almashib olinglar, tez almashib olinglar hozir. Qaramang. O'zi ona menga umuman e'tibor bermay qo'ydi. Na kiyimimga qaraydi, na yurish-turishimga qaraydi. Begonalar oldiga chingani ham xijolat bo'lyapman. O'g'lingiz narsasini kiyib olganingizdan keyin, qanday qarash kerakmi? Tushib ketayotganda, dadasi bitta krossovka kiyibdi, oyog'iga tufli kiyibdi deyish kerakmi? A, bir aytasiz-da, buyog'im 18 yosh buyog'im 40 yosh deb ketaverasiz. Nima farqi bor? Abetgacha stadionda, abetdagi ofisda deganmi? Ofisda bo'ladi. Mana shu oying, mana shunaqa qilib, mana boshim og'ritayapti. Mana, mana nechinchi o'g'il mana? Oti nima buni? Buni otimi? Assalomu alaykum. Nimajon? Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Mana. 8 bo'ldi, uxlayotaveradi ikkalasi ham. Na o'qishga boradi, na ona farqi yo'q onaga. A siz erta kechgacha oshxonaga kirib olib, telefon o'ynab o'tiradi. A ertalab 10 da choyxonaga ketganingizdan keyin bolalaringiz ham uxlab yotaveradi, soat? Ahvolni qara, bolalarning ahvolini qara. Bir-biridan xunib. Tekstur. Taylimi. Men o'qituvchisi bo'laman bolangizni. Olib keluvdim, maktabgacha bezorliklar qilyapti-da. Tarbiyasiga sal e'tibor beringlar bolani ham. Nima deyapti? Nima deyapti? Nima deyapti? Nima deyapti? Nima deyapti? Mendan kechgacha ko'chada bo'lsa, tarbiyasi bilan san shug'ullansa, sharofat, asabim buzma. E bo'ldi, mana shu otasiga ayting, nima gapingiz bo'lsa. Yo'q, uzr, gapinglanib bo'ldim. Uzr. Mani bitta sevgan qizim bor, shunga uylanishim kerak. Ana! Sharmanda. Sharmanda. Hali 17 ga kirgan yo'q, xotin olaman deyapti. Voy toba. Gapir o'g'lingga. Ota o'g'ilda, o'zingiz ham qo'ymay 16 yarim da uyimga borib olibsiz, 16 yarim yoshingizda. G'art o'zingiz bo'pti o'g'lingiz. Kechirasiz, bu mani o'g'limda agar anaqa qilsa. Siz qayerda o'zim hal qilsam qachon uylantirishdi? Kelishib oldik-ku aka. Menga o'xshaydi. 16 yarim yoshida kelishib oldik-ku. Mani o'g'limmi? Tushman emas, men xotinim bilan qo'l berib so'rashyapman. Ha, chiqing. Hamkasbim bu. Uyga kirib olib baqirchaq qilasiz. Nimasi siz? Siz mani kastimimdan ushladingiz. O'g'lingiz bo'lsa yig'ishtirib oling, nima u kelib olib xotin olaman, xotin olaman. Siz kastimimdan ushladingiz. Qo'lingiz yaxshi. Mamnun urushmoqchi. Ha, nima? Shit, to'g'ri aytmoqchisiz, nima? Ha? Dadasi, mana shu paytda. Qani o'sha sharofat jangchi degan. Olur. Ha, ha. Gapiring, nima gapingiz? E, dadasi, o'zi gaplashing, gaplashing, o'zingiz. E, bo'ldi, urushma. Urushmanglar, siz chiqing uydan, tez chiqing. Tushundingizmi? Bolani tarbiyasiga o'zingdan ketmagin. Bular shunaqada, sen menga qara. Sen qani? Nima bu sharmanda qilyapti bu? Men qattan bilaman deb turibsan. Sen qana bolasan sen? Boshqa gapi yo'qmi buningizda? Hali 18 ga kirgan yo'q, uylanaman deydi. Sen o'zingni bosib olgin bola. Hali oldinda o'qishing bor. Sen o'zi tarbiya bermagansan. Tushundingmi? Tarbiya berishing kerak. Mana nima deydi mana? Nima uylanaman deyapsan sen? Bozorona qaray, bir qilsizlar Nimaga bunaqa? O'zimga tortgan, aylanib ketay, o'zimga tortgan. Sen bilan urushib, to'g'risi, men tovba qildim, ko'chada ham mana xotini bilan mana sanlarni o'ylab, er xotin o'rtasida aloqa munosabatda chatag'a ekan deb odamlar o'ylamasin deb MCSdan kelgan SMSlar deb kulib o'qiyapman. Tovba qildim. Nima qilasiz endi? Ertalabdan turib chiroyli gaplar gapiring.
Mana mana bolalarimizga ham yaxshi gapiraylik. Sizni ko'rib o'rnak bo'lib yotibdi bular hammasi. U boya nima masala bo'yicha kelganim esimdan chiqdi. Bolani tarbiyasiga qaraysizlarmi o'zi? Ha, qarayapmiz. Qarayapmiz. Umuman bolalarga umuman bee'tiborsiz. Mana qarangda, mana Akmaljon o'g'lingiz. Ertalab kelib derazani sindirdi. Maza. Nimasi maza mana? Ha? Dostonjon. Ani pardalarni yirtib tashlagan maktabda. Nargizani umuman gapirmasa ham bo'ladi. Voy tovba. Nima u bolalarga qarayapsizlarmi o'zi uyda nima bo'ldi? Qarayapmiz. Sani ham ustingdan direktordan jalizi tushdi. Jalba, jalba. Ha, jalba. Tovba. Nima bu ahvol? Bo'ldi, qaraymiz. Malikaga nima deysiz mana, Malikaga? Malikaga nima deyman? Odam rasa ko'payib ketgan u Malikani bor-ku. Sotsa, normali sotuv sotsin, bo'lmasa telefonlarni aldamasdan sotsin, anaqa. Nechta gaplar qilmasdan. Qizingiz Malikada ishlayaptimi? A, siz qizim haqida gapiryapsizmi? Ha. Ha, men xursand bo'lib ketibman, ochgan do'konlarimga anaqa keldim ekan, nima, tekshiruv. Bizning xotin shunaqa. Bizning xotin shunaqa spa bo'lib yuratdi, hamma yoqda kip-kip-kip qo'yaradi. Yo. 8ta farzand 7 yilda qanaqangi tug'ishi mumkin? Naqabasta, Sharof. Yo, endi naqabasta. Naqabasta, bir-birimizni tushunaylik. Yana kecha uyatmasdan dadasi yaqinda ota bo'lasiz dedi. Infark bo'laman men bu kechda. Nimaga unaqa deysiz? Ota bo'lasiz, dadasi yaqinda. Ota bo'lasiz, ota. Men kosmonavt bo'lmoqchi edim bir payt. O'zim sizda. Endi janjal qilyapsizlar. Ha, qilmang, biz uyga kiryapmiz. Turing o'qali. Domlalar, ahvol. Gaplashayotganmiz, muncha tiqilaveradi. Domlalar oilani shikaralashyapsiz. Ha, boya haydab chiqarib yubordinglar, xo'p, chiqarib yuboramiz-da biz uy bo'lgan. Yo, yaxshi. Mani uyimda nimaga sizlar janjal qilyapsiz, tushunmadim men. Chiroyli qarsangiz. Endi oxirga beradigan savolimiz va endi nuqtani qo'yish kerak. Ko'p farzandlilarni plus minus tomoni haqida nima deysiz? Ko'p farzandlilar mana shular ham kimdir ota-onasini farzandlari. Mana shu farzandlar tomonidan plus tomonini ko'ramiz. Mana shu insonlarni yuziga shunchalik tabassumlashib turishibdi. Shularni ham har birida bitta opa, bitta uka, bitta singil. Ko'pchiligidan mana bittasi chiqib sahnada chiroyli rollarni o'ynashadi. O'sha boyiga yetganda farzand 10 ta bo'lsa, kamida ikkitasi artist bo'ladi. Ikkitasi artist bo'ladi. Ko'p farzandlilar doimo ota-onasiga baxt xursandchilik olib kelishadi. Plus olib kelishini. Pul ham olib kelishadi, plus ham olib kelishadi. Minus tomonini ona tomonidan yana bir marta ta'kidlab o'taman. Farzand dunyoga keldiki, ona tilida aytganimda farzandni minus tomonini men ko'ra olmayman va ayta olmayman. Ha, gap yo'q, gap yo'q. Oilangizga har doim tinchlik, xotirjamlik tilaymiz. Rahmat. Farzandlaringiz baxtiga sog' bo'lib yuring. Rahmat. Boringiz qarsaklar. Rahmat. Xonim. Rahmat. Zat qo'yamiz, qarsaklarni balaroq qilib qo'yasizlar. Hurmatli aziz teletomoshabinlar, men baribir o'zimni gapimda qolaman. Farzandlar ko'p bo'lsin. 10 ta bo'lsa, o'rni boshqa. To'ppa-to'g'ri. Ichidagi bu safar sizni gapingizga qo'shilaman. Farzandni o'zi katta plus, azgina joylari minus bo'lmaydi. Salomat bo'ling.